بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الخامس بيشنش درس يانا دي رقم جهم قرب أولانزا بيش سعيد بلن ياصرنا سوزدشو سخبتلشو أكتاب محمد هذا يا ياسر بو محمد نين كتاب ما يا ياسر اي ياسر يا ديان اي ديان لا يق ياسر جواب يرد لا هذا كتاب حامد يق بو حامد نين كتاب سعيد أين كتاب محمد محمد نين كتاب قيرد نين ديجان أزبيتل ده معنى بولسة مثلا محمد نين كتاب شند بس أولا بار اسم نقيم بس يعني نين محمد نين بنا آخر يالب كلمز ده برينجي كتابنا آلب كلمز سوزن أين كتاب محمد محمد نين كتاب قيرد ياسر هو على المكتب هناك ياسر جواب بريبت و يردك برتنين استد سعيد أين دفتر عمار أمرني دفتر قيرد ياسر هو على مكتب المدرس و وقتوشنين برتس استد سعيد قلب من قال من هذا يا علي بو كمنين قلم كمنين قلم بوسه قال من بولد قال من هذا يا علي اي علي بو كمنين قلم علي هذا قلم المدرس بو استاذين قلم سعيد اين حقيبه المدرس سعيد ايتيت اختوچنين چمدانه قيرد علي هي تحت المكتب علي و برتنين استده تمارين مشقلر اجب عن الاسئله الاتيه كليات ين سوالر كي جواب بير جواب بير ديابتلر اين كتاب محمد محمدين كتاب خيرده جواب بيرمس هو على المكتب هناك و ويردغي ستونين استده partaning ustida yuqoridagi so'zlashuv suhbatlashuvdan olamiz da bu yerga javobini aytamiz. Ayni kitabu Ammarin. Ammarning kitobi qayerda? Huwa ala maktabil mudarrisi. U o'qituvchining stoli ustida. U yerda daftaru keltirilibdi, bu yerda kitobu. Xohlasak ayni daftaru Ammarin qilsak bo'ladi. Shunda Ammarning daftari qayerda? جواب هو على المدرس على هو على مكتب المدرس او استاذني بارتاسن استاذ خب اين حقيبه المدرس استاذنين چمدان قيرده هي تحت المكتب او بارتانين تگيده تحت دگان تگيده دگان اسلاب قالايليك مانا بو تحتدان كين كيلاتگان اسم هم سوز هم اخر اي بولد كسره بولد أضيف الكلمة الأولى إلى الثانية. برينش سوزني كين سوزك بزجة أولى بير ديابتلا. كتاب محمد. محمد ني كتاب ده مغشب برسم. كتاب محمد ديما. يعني كتاب ده تانين قلب تشلي من ده. محمد اسمنا آخرنا إن قلب تانين قلما. أجر ألف لام كرسة كتاب بولب آخر ده إي بولد. تانين كتاب. بنا بلامس. محمد ني كتاب. مكتب بارت المدرس مكتب المدرس استاذنين بارتس بولد قلم حامد من قلم حامد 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 نين قلم دماغش بولسك خنقو قيمس قلم حامد أنا مفتاح البيت مفتاح البيت قلو قيمس وينين كالت بيت عباس عباسين ويد دماغش بولسك بيت عباس قبو قيمس دكان التاجر دكان التاجر خلامس تجارة جنين دكان غرفة علي قبو قيمس غرفة علي غرفة علي قبو قيمس علي نين خانس بيت المهندس بيت المهندس مهندس نين ويه غرفة علي ديان علي نين خانس دفتر سعيد دفتر سعيد بولد سعيد نين دفتر اسم الولد اسم الولد بولد بولانين اسمه منديل ياسر منديل ياسر ياسر نين دست رومال كتاب الله الله نين كتاب كتاب الله
Allah'ın kitabı. Qamisun ammarun. Qamisu ammarin. Ammarın köylüğü. Bintun at-tabibu. Bintut tabibi. Bintut tabibi. Şifakarın kızı. Sarirun halidun. Sarir. Karavat. Halidun. Halid. Bu yerde halidin karavatı demokçu bulsak. Sariru halidin deyimiz. Halidin karavat. Miftahun as-sayyaratunu. Miftahu s-sayyarati kılamızı. Maşinenin kaliti degani. Maşinenin kaliti degani. İqra vaktub ma'dabdi avakhiril kalimati. Oqigin va so'zlarning oxirlariga harakatlarni qo'yish bilan birga vaktubi, uktub yozgin. Ana endi o'zimiz harakatini qo'yamiz. Bu yerda harakatini olib tashladilar. Birinchi so'zni oxirini o'qilamiz. Babu eshigi edi, to'g'rimi? Birinchidan o'qilamiz va tanvinni olib tashlaymiz. Babul madrasati. Ikkinchi so'zni madrasatini oxirini i qilamiz. Shunda madrasaning eshigi bo'ladi. Himarur rajuli. Kishining eshagi. Baytu Hamidin. Hamidning uyi. Sayyaratul mudiri. Mudirning mashinasi. Mindilu Ammarin. Ammarning dastro'moli. Ismul talibi. Talabaning ismi. Baytullohi Allohning uyi. Fi kitabillahi Allohning kitobida. Fidan keyin kelayotgan ismni oxirini i qilamiz. Keyin Alloh lafzi jalolini ham oxirini i qilamiz. Fi kitabillahi. Man min, min baytil mudarrisi. O'qituvchining uyidan. Ala maktabil mudiri. Mudirning partasidan. Partasi ustida. Mudirning partasini ustida. Partasi ustida. Iqro, o'qi. Ayna baytul mudarrisi. Huwa ba'idun. Huwa ba'idun. Ustozning uyi ayna qayerda? U uzoqdadir. Ba'idun uzoq degan. Al-Qur'anu kitabullohi. Qur'on Allohning kitobidir. Keyingisi. Al-Ka'batu baytullohi. Ka'ba Allohning uyi. Muhammadun sallallohu alayhi va sallam rasulullohi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning elchisi. Xorajal mudarrisu min g'urfatil mudiri. Ustoz mudirning xonasidan xorajga chiqdi. Haza baytu Hamidin va zalika baytu Xolidin. Bu Xomidning uyi va ana bu Xolidning uyi. Ibnu Ammarin Talibun, Ammarning o'g'li Talibun talabadir va Banu Yasirin tajirun va buni o'qib ulab ketamiz. Yasirning o'g'li tijoratchidir. Baytul mudarrisi ba'idun va baytut tajiri qoribun. Ustozning uyi uzoqdadir, tijoratchining uyi yaqindadir. Haza miftahus sayyarati. Ayna miftahul bayti? Bu mashinaning kaliti, uyning kaliti ayna qayerda? Man anta ya waladu? Ya waladu, ey bola. Man anta? Kim sen? Sen kimsan? Ana ibnu Abbasin. Men Abbosning o'g'liman. Ana ibnu qilib ulab ketamiz. Va ibnu man huwa? Huwa ulimiz. Huwa ibnu Xolidin. U man kimning ibnu o'g'li? Huwa u Xolidin, Xolidning ibnu o'g'li. Ayni masjidu Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Huwa fil madinatil munawwarati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlari ayni qayerda? Huwa u Madinai Munawvarada. Bintu Hamidin fil madrasati va bintu Muhammadin fil jami'ati. Xomidning qizi madrasada va Muhammadning qizi fil jami'ati universitetda. Xo'p. Ismul mudarrisi Sa'idun va ismul muhandisi Xolidun. Va ismi qilib ulab ketamiz. Ustozning ismi Saiddir. Muhandisning ismi Xoliddir. Ammut talibi g'oniyun. Talabaning amakisi. Ammun degan amaki degani. Ammut talibi g'oniyun. Talabaning amakisi boydir. Babul masjidi maftuhun. Va babul madrasati. Madrasati mug'laqun. Masjidning eshigi ochiqdir. Va madrasaning eshigi yopiqdir. Xolu Hamidin faqirun. Xolu. Xolun degani tog'a degani. Xolu Hamidin faqirun. Xomidning tog'asi faqirun.
kambag'aldir. Sayyaratu Abbasin fi shari'i. Abbosning mashinasi ko'chada. Shari' degani ko'cha degani. 19-chisi. Ibnu man anta? Sen kimning o'g'lisan? Ana bunul mudarrisi. Men ustozning o'g'liman. Aynal kalbu? It qayerda? Huwa tahta sayyarati. U mashinaning tagida. Kawin jumalan mufidatan bi mal'il farog'i fi ma yadi. Quyidagi bo'sh o'rinlarni to'ldirishlik bilan foydali jumlani tuzib ber. Kawin, ya'ni foydali jumla degani sizni eshitayotgan odam tushunish kerak. Masalan, mana birinchisini qaraylik. Al-bayti mughlaqun. Uyining eshik desam. Tushunmaysiz. To'g'rimi? Babul bayti mughlaqun. Uyining eshigi desam, uyining eshigi qulfdir desam tushunasiz. Ya'ni al-bayti mughlaqun desam, uyining qulflangandir. Uyining qulflangandir bo'lyapti. Bunda ma'no yo'q. Shunda biz babul bayti mughlaqun, uyining eshigi qulfdir deymiz. Ayna miftahus sayyarati, mashinaning kalit qayerda? Muhammadun sallallohu alayhi va sallama rasulullohi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning rasulidir. Rasulidir. At-tabibi ba'idun, baytut tabibi ba'idun. Tabibning, shifokorning uyi uzoqdir. Al-Qur'anu kitobullohi, Qur'on Allohning kitobidir. Khadijatu bintu Hamidin, Hadija Homidning qizi. Ana men ustozning. Ma'no yo'q, foydali jumla berishimiz kerak. Ana banul mudarrisi, men ustozning o'g'liman. At-talibu maksurun, qalamut talibi maksurun, talabaning qalami maksurun, sindirilgandir. Xo'p, Babul masjidi maftuhun, masjidning eshigi ochiqdir. Xorajal mudarrisu min g'urfatil mudiri, mudarris, o'qituvchi chiqdi min g'urfatil mudiri, mudirning xonasidan. Sahhih tarkibati taliyati, hop, ushbu kelgan tarkiblarni to'g'rila deyaptilar. Hop, al-qalamu at-talibi, bu yerda talaba qalam bo'lib qolyapti. Talabaning qalami demoqchi bo'lsak, al-qalamudagi alif lom olib tashlaymizda, qalamut talibi deymiz. Talabaning qalami. Qalami bo'ladi. Babus sayyaratu. Mashina eshik bo'lib qolyapti. Mashinaning deb ma'no berishimiz uchun mashinani as-sayyaratu so'zini oxirini i qilishimiz kerak. Babus sayyarati mashinaning eshigi bo'ladi. Bintu Hamidun bo'lmaydi. Bintu Hamidin, Homidning qizi. Ar-Rasulu Allohi, demak, ar-Rasulu degan alif lomni olib tashlaymizda, Rasulullohi deymiz. Allohning rasuli. Ismul valada bo'lmaydi. Eslab qolamiz. Ismul valadi qilamiz. Bolaning ismi demoqchi bo'lsak, ismul valadi bo'ladi. Ibnul mudarris, ibnun qilib tanvin bilan aytmaymiz. Biz tanvinni olib tashlaymizda, uni o'zini keltiramiz. Ibnul mudarrisi, ustozning o'g'li. Muhammadun, ya Muhammadu, mana ya degan i degani Muhammadun alohida tursa tanvin bilan aytiladi, ya'ni dni un qilib aytilyapti-ku. Ana endi ya bu nido harfi deyiladi. Chaqiruvchi harf. Ey, men seni chaqiryapman deganida. Shunda Muhammaduda tanvin ketdi. Ya Muhammadu bo'lib qoldi. Ustazun mana tanvin bilan aytilyapti. Ya kirgandan keyin, ya'ni birinchi ya etilib, keyin ustoz aytilgandan keyin ustazu bo'lib u bilan aytilyapti. Zamma bilan. Ya ustazu, ey ustoz. Xolidun mana tanvin bilan alohida tursa, ya'dan keyin kelsa ya Xolidu, tanvinsiz. Ey Xolid. Valadun bola. Ya valadu, ey bola. Iqra va kutub ma'dabti awaxiril kalimati, o'qigin va so'zlarning oxirlariga harakatlarni qo'yish bilan birga yozgin. Ha, yozamiz faqat. Ya aliyu, ey ali. Alohida tursa aliyun bo'ladi, ya kirgandan keyin ya aliyu bo'ladi. Xo'p, ya abbasu, ey abbos.
shayxun shayx alohida turibdi. Ya shayxu bo'lib yadan keyin kelsa yadan keyin kelsa x ni tepasida u bo'ladi. Ya shayxu ey qariya. Ya rajulu ey kishi. Ya sirun mana alohida tursa tanvin bilan turadi. Ya'ni olib kelsak ya yasiru desak tanvin ketadida ya yasiru ey yosir deb chaqiriladi. Ya ammaru ey ammor. Doktorun ya doktoru ey doktor. Deyapti, chaqiryapti. Ey doktor, men sizni chaqiraman, kasal bo'lib qoldim, demoqchi bo'lsa kerak. اقرا المثال الاتي ثم كون اسئله مثله مشيرا الى السوره التاليه. Quyida kelgan misollarni o'qi, so'ng unga o'xshash savollarni tuz deyaptilar. Ya'ni mushiron ishora qilib nimaga? Quyidagi suratga. Quyidagi suratga ishora qilib, unga o'xshash bir savolni sen ham bir tuz ber bizga demoqchilar. Xo'p, mana kitob. Kitob keldi, kitobga savol berishim kerak. Ya'ni men sizga kitobni rasmini ko'rsatib, kitabu man haza, bu kimning kitobi desam, siz aytasiz. Javobiga aytishingiz mumkin. Haza bu kitabu Abbasin. Bu Abbosning kitobi. Rasmga qarab savol tuzishimiz kerak. Xo'p. Qalamu man haza, bu kimning qalami? Mana bu yerda ko'ylak turibdi. Ko'ylak yaqinda, uy esa uzoqda. Demak, aytamiz. Qamisu man haza, bu kimning ko'ylagi? Birinchisi, qamisu man haza, bu kimning ko'ylagi? Keyingisi, baytu man zalika, ana u kimning uyi? Sariru man haza, bu karavat kimnik? Ismun ism, ismul valadi Muhammadun va ismul binti Zaynabu mana. Bolaning ismi Muhammad, qizning ismi Zaynab. Ismul mudarrisi Hamidun, masmul mudiri. O'qituvchining ismi Xomiddir. Mudirning ismi nima? Ibnun, ibnu Xolidin fil madrasati va ibnu Hamidin fil jami'ati. Xolidning o'g'li madrasadadir, Xomidning o'g'li esa universitetdadir. Ibnul mudarrisi fil fasli ayna ibnul mudiri. Mudarrisning o'g'li sinfda, mudirning o'g'li qayerda ekan? Xo'p, bu yerdagi nazarda tutayotgan narsalari ibnudagi alif bor-ku, ya'ni hamza. O'sha hamza o'qilmaydi. Ayna ibnu masti ulab ketamiz. Ayna ibnul mudiri. Buni hamza vasliya deyiladi arab tili grammatikasida. Iqra ma yali muroiyan qawaida nutqi hamzatil wasl. Mana vasl hamzasini nutq qilish qoidalariga rioya qilgan holingda quyida kelgan, ya'ni jumlalarni o'qigan demoqchilar. Ibnu Muhammadin fil Iroqi, fil Iroqi va ibnu Hamidin fil Hindi. Muhammadning o'g'li Iroqda, Hamidning o'g'li Hindistonda. Xoraja ibn tabibi min al-bayti. Yana o'qiyman. Xoraja ibn tabibi min al-bayti. Yana o'qiyman. Xoraja ibn tabibi min al-bayti. Tabibning, shifokorning o'g'li uydan chiqdi. Zahaba ibn tajiri ila suqi. Yana o'qiyman. Zahaba ibn tajiri ila suqi. Zahaba ibn tajiri ila suqi. Tijoratchining o'g'li bozorga zahaba ketdi. Ismul muhandisi Faysalun va ismut tabibi Mas'udun. Muhandisning ismi Faysaldir, shifokorning ismi esa va shifokorning ismi esa Mas'uddir. Masmur rajuli. Kishining ismi nima? Ibnu man anta? Sen kimning o'g'lisan? Ana ibnul waziri. Men vazirning o'g'liman. Al kalimatul jadidatu. Yangi so'zlar. Ar rasulu. Rasul elchi. Al-ka'bata ka'ba. Al-ismu ism. Al-ibnu o'g'il. Al-ammu amaki. Al-xolu tog'a. Al-haqibatu chamadon. As-sayyaratu mashina. Ash-shari'u ko'cha. Mug'laqun yopiq. Tahta tagida. Hunaka u yerda. Al-muhandisu muhandis. Sayyaratul mudarrisi. Mana bu yerda sayyaratuni birinchi
sayyaratu, ya'ni birinchi so'zni mudofun deymiz arab tili grammatikasida, al mudarrisini mudofun ilayhi degan. Mudofun qo'shilgan degani. Mudofun ilayhi desa unga qo'shilgan, ya'ni birinchi sayyaratunga qo'shilgan. Arab tiliga tarjima qilsak, buni birinchi ismni mudofun deymiz arab tilida, ikkinchisini esa, ya'ni i qilib o'qilayotganini esa mudofun ilayhi deymiz. Tushunarlimi?